haftalik digestimizning bu galgi sonida 29 yanvar kunidan 4 fevral kuniga qadar bo'lgan davrda xorazm viloyatida ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilgan tezkor profilaktik ma'naviy ma'rifiy ijtimoiy huquqiy tadbirlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz dushanba kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan tezkor yig'ilishda hafta davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan maqsadli va manzilli chora <laughs> tadbirlar <laughs> belgilab berildi shundan kelib chiqqan holda hisobot haftasida viloyat ichki ishlar <laughs> boshqarmasi <laughs> hamda uning hududiy va sohaviy organlarning kuch və va vositalari viloyat hududida jinoyatlarni barvaqt jilovlash sodir etilgan jinoyatlarni issiq izdan fosh etish hamda huquqbuzarliklar profilaktikasini amalga oshirishga safarbar etildi yakunlangan hafta davomida sodir etilgan giyohvandlik vositalari bilan bog'liq ikkita jinoyat sakkizta firibgarlik jinoyati bitta pora berish bilan bog'liq jinoyat o'zganing mol mulkini yashirin ravishda talon taroj qilish bilan bog'liq bo'lgan beshta jinoyat ichki ishlar organlari oimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida fosh etildi boshqarma boshlig'i tomonidan aholining murojaatlarini o'rganish va amaliy yordam ko'rsatish maqsadida hisobot haftasidagi sayyor qabul urganch shahrida o'tkazildi sayyor qabulda o'zbekiston respublikasi fuqaroligiga qabul qilingan olti nafar yurtdoshimizga shaxsini tasdiqlovchi id kartalarning tantanali ravishda topshirilishi esa unutilmas va hayajonli jarayonlardan biri bo'ldi shu bilan birgalikda profilaktik chora tadbirlarga ham alohida e'tibor qaratilib hamkor tashkilotlar bilan birgalikda keng jamoatchilik o'rtasida huquqiy targ'ibot ishlari olib borildi aholi o'rtasida yo'l harakati qoidalarini keng targ'ib etish orqali yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan mahallalarda va mehnat tashkilotlarida doimiy ravishda targ'ibot uchrashuvlari olib borilmoqda joriy haftada xazoras tumanining pichoqchi mahallasi aholisi ishtirokida hamda milliy gvardiya boshqarmasi shaxsiy tarkibi bilan o'tkazilgan huquqiy targ'ibot uchrashuvlarida ham yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga sabab bo'layotgan asosiy omillarga to'xtalib yo'llarda harakatlanishda qoidalarga qat'iy rioya qilish tushuntirildi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va transport boshqarmasi boshliqlari tomonidan yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'uln tashkilotlar rahbarlari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda yo'lovchi tashish faoliyatini takomillashtirishga oid ustuvor vazifalar belgilab olindi qo'shkupur tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruh tomonidan kiritilgan taqdimnomalar payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan keng jamoatchilikni jalb etgan holda sayyor sudda ko'rib chiqildi Kriminogen vaziyatiga ko'ra qizil toifadagi mahallalarda jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida profilaktika inspektorlariga maslahatchi murabbiy etib biriktirilgan ichki ishlar organlarining boy tajribaga ega faxriylari tomonidan mahallalarda faollar ishtirokida uchrashuvlar o'tkazilib ustuvor vazifalar belgilab olindi shuningdek hafta davomida ichki ishlar organlari faoliyatini takomillashtirish xodimlarning kasbiy bilim va malakalarini oshirishga qaratilgan chora tadbirlar amalga oshirildi xususan joriy haftada viloyat ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi xodimlarining kasbiy bilim va malakalarini oshirish va sohani yanada rivojlantirishga qaratilgan taqdimot o'tkazildi viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i yakunlangan hafta davomida Urgan shahrining nurli hayot mahallasida jinoyat va huquq huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida mahalla yettiligi tomonidan o'zaro hamkorlikda amalga oshirilayotgan ishlar shuningdek urganch shahrida jinoyatlarni jilovlashga qaratilgan chora tadbirlar rejasi bilan yaqindan tanishib zarur ko'rsatma va topshiriqlar berdi joriy haftada e'tiborga molik yana ikkita uchrashuv o'tkazildi boshqarma boshlig'i viloyat ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan ochiq eshiklar kuni tadbiriga taklif etilgan bir guruh yoshlar bilan uchrashib ularning muammolarini tinglab amaliy yordam ko'rsatishga oid chora tadbirlar belgilab olindi shuningdek yoshlarda har vatanparvarlik hissini yuksaltirish uchun xodimlar tomonidan jangovar ko'rgazmali chiqish va qurol yaroq'lar namoyish etildi hafta davomida o'tkazilgan muhim uchrashuvlardan yana biri viloyat hokimining viloyatdagi ichki ishlar organlari barcha profilaktika inspektorlari bilan muloqot uchrashuvi bo'ldi ushbu muloqotda profilaktika inspektorlarining xizmat faoliyati va shaxsiy hayotidagi muammolari o'rganilib aniqlangan muammolarni bartaraf etish bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi shu kuni urganch shahar hokimligi tomonidan p profilaktika inspektorlariga xizmatda foydalanish uchun kompyuter jamlanmalari topshirildi shuningdek profilaktika inspektorlari mahalla yettiligi tarkibiy tuzilmasiga kiruvchi xodimlarning kasbiy bilim va malakalarini oshirish hamda o'zaro hamkorligini rivojlantirish maqsadida o'tkazilayotgan o'quv seminar mashg'ulotlarida ishtirok etmoqdalar ichki ishlar organlarining boshqa tarkibiy tuzilmalar moddiy texnik bazasini yangi texnik asbob uskunalar bilan boyitish masalalariga ham e'tibor qaratilgan jumladan yakunlangan haftada shahar tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhlariga ham kompyuter jamlanmalar topshirildi xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi bilan yakunlangan haftada o'tkazilgan ma'naviyat va ma'rifat darsi o'quv mashg'ulotida boshqarma boshlig'i ishtirok etib xodimlarning ma'naviy ma'rifiy bilimlarini oshirish bo'yicha amalga oshirilayotgan chora tadbirlarni yanada takomillashtirish yuzasidan topshiriq va tavsiyalar berdi xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda urganch davlat universiteti huzuridagi qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi bilan o'zaro hamkorlik memorandum imzolandi soha uchun kelgusida malakali kadrlar zaxirasini shakllantirish va yoshlarda harbiy vatanparvarlik ruhini kuchaytirish maqsadida urganch davlat universiteti xorijiy filologiya fakultetining bir guruh talabalari xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasiga taklif etildi ularga boshqarma faoliyati tanishtirilib xodimlarning xizmat jarayonlari tushuntirildi vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilishni oliy burchi deb hisoblovchi xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari men donorman shiori ostida o'tkazilayotgan qon topshirish donorlik aksiyasida ham faol ishtirok etib bemorlarning shifo topishida beg'araz yordam bermoqdalar boshlangan joriy haftada ham ushbu yo'nalishdagi chora tadbirlar uzviy ravishda davom etadi